Shogun. Shu qayda tatim o'ris. O'ris balam. Digirman. Dan chegizib un choratim yega shuppas. Savkeli. Hayoqlarni bas kelma. Su qabaq. Su tasidir idis. Durus balam. Bul eskisizler bizlerge ne üçin kerek? Bul eskisizler qancha eski bolganmen hech qachon o'zining ahamiyatini yo'qotmaydi. Balam, bugun seni Qo'rshoq teatrga boraman. Popkinga tag'ib ol. Jur balam. Qo'rshoq teatrida bugun. Aqbozlaq qo'yilib atibdi. Ikkimiz birga borib, aqbozlaqni ko'ramiz. Qani, jur balam. O'zing aqlli bo'lasan.